Agarda sizning yuzingizda maxsus o'simliklarga allergiya bo'lmasa, aynan Faberlic kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan Botanika yuz uchun parvarishlovchi набор ni tavsiya etamiz. Botanika набор i tabiiy o'simliklar asosida tayyorlangan. O'z ichiga yuvish uchun, yuzni tozalash uchun yuvish geli, teriga kremni yaxshi singishi uchun namlantiruvchi tonik hamda kunduzgi, tungi kremlarni oladi. Bu kremlar bilan birgalikda qovoq kremi ham mavjud. Sizni yuzingizni hamyonbop narxda namlantirish va parvarishlash istagi bo'lsa, aynan Botanika набор i sizga qulay, to'g'ri keladigan набор hisoblanadi va buni ishlatishda albatta sizni yuzingizda maxsus o'tlar va o'simliklar ekstraktiga allergiya bo'lmasligi kerak. Chunki Botanika набор i o'z nomi bilan o'simliklarning tabiiy ekstraktlari asosida tayyorlangan shifobaxsh набор hisoblanadi. Kanalga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.